maskuchlar qatoridan maskuchlar qatoriga o'tdik. Maskuchni mana shu pikapdan boshladik. Yili 1985-yilda ishlab chiqarilgan maskuchda chiroyli pikap qilib olib chiqib takalarimiz. Ko'rdinglarchi, ma'qul bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Dokumentlar bo'lganmi aka qayta jihoz? Kelishsak qilib beraveramiz. Hozir qilinmagan. Pulning ustida kelishsak qilib beramiz. Pulning ustida kelishsak qilib beramiz deyapti. Atak hozir dokument yo'q bo'lgan pikapga 4 ta balon yangi, bilasiz, zapaska balonlari bor. Zapaska balonni qo'yib qo'yilgan. Motor ham yangi qilingan. Buni ustida reshetkasi bor shekil, ha? Bor. Davomi. Davomi bor, reshetkasi bor ekan. Eshiklarini ham davomi bor, boshqa. Eshiklarini ham orqasi davomi bor. Boshqasi qo'yiladi. Atak bu hozir yeng maydamolga bo'laveradi. Maydamolga bo'laveradi, qora molga tepasi ham bor deyapti. Salonlari, sidinalarda chexollar bor, oyoqdagida linonim bor. Barlarni qo'yib qo'yibdi. Mana shu holatda mashinani. Pechkalari ham ishlaydi shekil, ha? Pechkalari ishlaydi. Hamma yog'i garantiya deyapti. Motor yangi qilingan. Mashina antifrizdami? Antifriz. Malades. Mashina antifrizda. Stator o'ziniki ekan, haliginaqa eski. Bu benzinga ham yuradimi? Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuraveradi. Mana o'zbekcha baklar bor. Mashina antifrizda motor qilingan. Olib ketgandan chiqqanmi aka bu? Olib ketgandan chiqqan. 4 oy bo'ldi motor bo'lganiga. Ha, bo'lmasa olib ketgandan chiqib bo'lgan ekanda. Mana shu holati mashinani. Aka, buni motorda rasxod yo'q dedik. Zaydimos korobkalarda ovoz yo'qmi? Zaydimos korobkalarda ovoz yo'q. Zaydimos korobkalarda ovoz yo'q deyapti. Pulini necha pulga qo'yapti? 30 million deyapti. 30 million so'm kami bor. Jitcha picha bor. Necha pul pul bor odamga necha oyga variant qilib beramiz? Yo'q, variant yo'q. Variant qilib bermaymizmi? Faqat naqdgami? Faqat naqdga ekan, variant yo'q ekan, faqat naqd pulga. Savdosi bo'lganmi, bo'lmaganmi? Savdosi bo'lgan, 25 million kishi. 25 millionga berilmagan. 25 milliondan tepasiga telefon qilib aloqaga chiqsalaringiz, kelishsalaringiz, sotib olsangiz bo'laveradi. Bort orqaga qo'shilganmi? Nechi sant qo'shilgan? 25 santimetr qo'shilgan. 25 santimetr qo'shilgan deyapti. Pulini aytdik. Telefon nomerini qoldirib ketamiz. 99 kodi bilan 051 29 39 akamizga telefon qilib aloqaga chiqsalaringiz bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringizga. O'rtoqlar, navbatdagisini ko'rsizlarchi, 1988-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich. Temir balon. Oldin bu kombi bo'lganmi yo Moskvich Moskvich? Pirojkov bo'lgan. Ha, pirojkov. Pirojkov bo'lganmi bu? Pirojkov Moskvichni buni qirqib oddiy o'zbekcha qilib chiroyli qilib qo'yibdi, narigilarga o'xshatib. Yilini aytdik aka, yilini. 88-yil ishlab chiqarilgan Moskvich. Dokumentlar joyidami aka? Dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Temir metan bor. Temir metanlari bor ekan. Balon Volganiki bo'lmaymi orqasi, ha? Orqa 15, oldi 13. Orqa 15, oldi 13. Yukka moslangan oldi balon zakonni, lekin orqa balon sal pishib qopdi, tek minib yursa bo'laveradi. Salonlar lilonim bo'lgan. Sidinalarda chexollar bor, tomlar orqalar apshivka bo'lgan. Magnitofon kamaygan xolos mashinada. Salonlar chiroyli, lilonlar qilingan. Sidinalarda chexollar bor. Damas bakoylar qo'yilgan. Aka, buni tepasi bormi? Shitkani shu xolosmi? Kontener bort. Tagi kontener pol. Temir balon 2 ta 50 talik ekanda. 2 ta 50 talik temir metan. Motor qanaqa aka? Motor 312. 412. 412 motor. Rasxodchi? Motorda rasxod yo'q. Motorda rasxod yo'q deyapti. Antifrizdami, suvdami aka? Mosh antifrizda. Akkumulyatorlarimiz yaxshimi? Energiya. Yangi akkumulyator. Statorlarimiz Xitoy statorlari qo'yib qo'yilgan. Mana mana. Xitoy statorlari qo'yib qo'yilgan. Hamma joy joy joyida. Mine degan joyimi aka buni endi? Faqat mine degan mashina deyapti. Ko'raverasizlar. Aka, buni hadvoylarda, zadnimoslarda ovozlar yo'qmi? Hech qanaqa ovoz yo'q. Korobkalar jim. Jim. Korobkalar jim, zadnimoslar jim deyapti. Dokumentlar joyida. Joyida. Hammasi zakon. Pulni nechta pul ekan endi buni? 18 million. 18 million so'm kami bor. Barter, variant degan narsalarchi? Yo'q. Yo'q, faqat naqdga.
barteran variant ham yo'q deyapti, faqat naqd pulga sotamiz deyapti. Pulini aytdik. Telefon nomer 93lik kodi bilan 972 1230 1230. Akamizni telefon qilas, aloqaga chiqqas, ekrandagi nomerlarga savollaringizni berib, hamma kamchiliklarini so'rab kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz, charchamang. Navbatdagisini ko'rsizlarchi, butunidan 1988-yilda ishlab chiqarilgan Moskvich avtomobili, butunidan qirqilib pikap mikap qilinmagan toza mashina. Aka, kaltaklarichi? Kaltak yo'q, toza. Kaltak yo'qmi, tozami? Toza. Balon 15mi? 15 balon qo'yib qo'yilgan. Yangi ekan balon hali. O'rtacha. Orqa balonlari ham o'rtacha. Butun deb 15 ga ham bor. Mashina antipress, texpasport yangidan. Texpasporti. Yep. Temir ekan balon, ha? Temir balon ekan. Temir balon ekan. Oyoq bog'lab chirilgan, irgan joylari yo'q. Butun mashina ekan, taglari ham orqalari ham. A? Zaynozlar ovoz yo'qmi? Korobkalar ovoz yo'q deyapti. Salonlarni ko'rsatadigan bo'lsak, oyoqdagi lelonim bor, signallar, chexollar qoplab qo'yibdi. Oy, bu tomonda ham lelonlar bor, magnitofonlar bor. Rollar, chexollarni qoplab chiroyli qilib qo'yibdi. Aka, bu texpasportda bagajga ruxsat bormi yo'qmi? Bor-a? Bagajda texpasportga ruxsati bor deyapti. Yana nima deymiz? Motorda rasxod yo'q aka. Motorda rasxod yo'q. Butun toza deyapti hamma joyi. Mashina antipressa dedik-ku buni. Gaz reduktorlarimiz. Shu yerda nimasini aytamiz? Yopib yuboring endi. Stator yangi. Umuman qisqasi olish kerak, minish kerak, rasxod qilish kerak emas. Xohlasa pikap qoladi. Xohlasa mana shu holatda minib yuradi. Shu holat aka, buni endi muammosi yo'q dedingiz-a? Faqat miniladi. Faqat miniladi. Pulichi? 14 million kam bor. 14 million so'm albatta kami bor. Temir metallari bor. Hozir temir metalni hamma biladi, qimmatroq. Aka, bu savdosi bo'lganmi, bo'lmaganmi? 12 ga berilmadi. 12 million so'mga berilmadi. 12 million so'mdan tepasiga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Buni variant qilib beramizmi, faqat naqd pulni sotamizmi? Iloji bo'lsa naqd. Faqat naqdga, iloji bo'lsa faqat naqdga. Barterchi? Yo'q, barter ham yo'q, faqat naqd pulga. Faqat naqd pulga ekan. Telefon nomerini qoldirib ketamiz. 99lik kodi bilan 727 727 4225 4225 akamizga telefon qilib aloqaga chiqib, mana shu maskni uchdi. Bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Generalni ham oformlanib beraveramiz. Akalarimiz o'z nomida ekan, hammasi bo'laveradi deyapti. Rahmat, bozorlaringiz bo'lsin, salomat bo'lingizlar. Xo'p. Navbatdagi maskush ko'rsizlarchi, pikapdi. Aka, bu qayta jihoz dokumentlari bo'lgan, ha? Bu aka o'zi pereshka emas, dokumentlari. Zavodskiy pereshka o'zi 40 ming anaqa o'zbekcha qo'yganmiz, ha? Ana, dokumentlari joyida, o'zi pereshka o'z. Temir metan bormi, kapronmi? 5talik. 80 talik temir metani bor. 80 talik temir metallar bor. Pikapni prosinlik bordlarni qo'yib, taglarini boshqatdan chiroyli qilib qo'yibdi. Temir metani bor dedi, mana temir. Mana tagida turib uznasiga qo'yib qo'ygan ekan. Ko'rdinglarchi? Kimga ma'qul bo'lsa, izlayotgan aka-ukalaringizga videoroliklarimizni paydelesiya qilib jo'natib yuborishlaringiz mumkin. Balonlar ham yaxshi holatda ekan. Motor ham yangi bo'lgan. Motor ham yangi qilingan, bu tomondan bekitib qo'ydingizmi? Motorlar yangi qilingan. Kapotni ochib yuboring kishi. Ochiq, ochiq. Ochiqmi? Mashina antipressdami? Ha? Antipressda. Mashina antipressda. Motor qilib qo'yilgan dedi, rasxod yo'q. Buni ishbalarlik ziyoni yo'qmi aka? Yo'q, ziyoni yo'q. Ziyoni yo'q. Zakon Xitoy stator. Stator yangi, Xitoy statordan. Gaz reduktorlarimiz bor. Rasxod yo'q bo'lmayapti motorda. Motorda rasxod bo'lmayapti. Signallarda chexollari bor. Eskirib qolgan bo'lsa ham zato bor. Lelonlari bor. O, akalarniki. Lelon, uzr, lelonim qilinmagan ekan, polis tashlab qo'yilgan ekan. Mashina mana shu holat. Yana aka, bu pereshka o'z bo'lsa, mana buni qaytadan qo'yibsan deb muammo qilmaydimi? Yo'q, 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 yo'q. Texpasportlar ha, bo'lyapti, texpasportlar bo'lyapti. Muammo yo'q. O'z nomingizdan mashina? Nomimizda, amakimiz nomida. Amakingiz nomida. Muammo bo'lmaydi, aqa yugur-yugur bo'lmaydi.
Dokümentlerde muamma bulmayıdıkken körü fatura uğraştılar. Bu ne? 20 milyon son kambi var. Hiçbir kambi var şimdi. 15 milyon naksanengi bir uğramızı vermemiz mi? 15 milyon kılıçtı o yüzden. 15 milyon kılı vermemiz. 15 milyondan tepesi gibi bir telefon kılıçlarız mümkün. 15 milyonu vermemiz. Telefon numar? 91'lik kodu. 90'lık kodu bulan? 778. 77-07. Akalarımızı telefon alıp alakaya çıkıp gelişip bemalı satı olur aslında. Rahmet eke, bozarcı görürsün, salamat bulursun. Yıl yangı rohlardan gözlerce 91'inci yıl işler çıkarılırken Pereşkoğuz, Maskuç avtomobili. Yürüp durdu, motor tanık işler durdu. Kavabının kaltayları yok mu aldı da? Kaltayları yok. Balonları orta halatta. Orkaları patchli yenge eken. Oldu sal şpoyun eken atak bulur aldı. 50 litreden 100 tan bu. 50 litreden 100 tan temir metan. Bunda kömür taşılgan şekil o. Kömür taşılgan. Bu keçe keç kolay mı işte bogan mı diyeyim ben de? Buldu. Bana şu halatı moşlarına zavod koy Pereşka oz. Dokümentlerde bulsa gerek var mı? Domanlayı balonları yenge şey eken. Dokümentleri joyda o. Dokümentleri joyda. Reliyonum bu var. Peçki işlep durup da. Sitinaları da dolayı sitinaları o koyun egen peçkeler işler Türk o motorda rastot yok mu ege? Motor tanık işler Türk rastot yok Kıtay satırmaz egen o? Kıtay'dan mı? Kıtay'dan mı? Yana köşk ettiler gazete diktirlerimiz moşta işler Türk rastot yok da yaptım motorda doğru Kıtay satırmaz egen. Moşlanı şu kolatı alış gerek, biniş gerek mi? Taşkar tamamlar gelsen sipat veri varış gerek mi? Özün işi. Özün işi. Kulun so, sanası mı oldu sizge? Ne çıktı soru yaptı sende? Zaten Oskar Okurada avazı yok mu? 18 milyon son kemi var. Bazar gördü mü? Yok, yok. Bazar görgen yok hali. Bazar görgen yok. 18 milyon son elbette kemi var. Barter variant degan narsalar bormi yo'qmi? Yo'q-a. Faqat naqd pulga sotish kerak. Faqat naqd pulga barter variant ham yo'q, faqat naqd pulga 15 million so'm kami bor. Bitta sanaga 12 millionga berib o'raveramizmi? Yo'q, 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 18 kami bor. 18 kami bor. 15 million atrofida bitar ekan, masalan? Bo'ladi. Bo'lib qoladi. Pulini aytdik, ma'lumotlarni berdik. Telefon nomer. 99 kodi bilan 482 65 22 tog'amizga telefon qilib aloqaga chiqib mana shu maskushni bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'lasiz. Butunlardan ko'zlarchi 1980-yilda ishlab chiqarilgan maskushni butunlari 30% kraskasi bor. Astrashni kaltagi yo'q. Yo'q, kaltagi. 30% kraskasi bor deyapti. Atak akamiz garantiya javob deyapti. Balonlar pişib qapti o'sha. Balonlar yarı balonları şimdi eplegenge almıştırması bol uğradı da doğru mu? Eplegen almıştırması bol uğradı. Pırs sürdüreken arabası bağır mı hazır eke yok mu? Arabasını koş tutamız mı yok uyudun mu? Yudurtta kirişse satı olur uğramız. Arabasını kirişse satı olur uğramız. Bunun takip edeni var? Kapron var mı? Ha bol bu olmasa şimdiniz. Kapron var 100 talik. 100 talik kapron balonları var. Moşlanıp tamamen görmüş olatlar ana. Moşlanı yaman mı? Sastenas yakışı. Ayakta gidi lilyonları bu giyen, sidinaları bu var. Bu zarşinlik mi arkada bu adam kip koymasızlık için ha? Motorda kursu tek çırpıda ki. Motorda raskot yok mu ki? Yok yok. Motorda raskot yok. Suda mı antifristte mi? Suda radyatörü antifrist kutur edeyen radyatör koyuyoruz antifrist. Radyatörü de hala antifrist kutur edeyen. Yenge radyatör doğru. Bütün de yaptı. Gaz redüktörlerimiz bir oda. Kıtay satır mı ya? Özünü satır mı? Özünü gider o. Zaydın Moslar'da karopkalarda ovaz yok mu? Yok. Anak o. Zaydın Moslar'da karopkalarda ovazlar yok. Hemen joy joy da moşlarına. Hadi oylar akıp koyduğumuz mu? Hadi oylar akıp koyduğum. Şimdi fakat mini degan bo'lsa puli nech pul? 700 dollar da. Qancha? 700. 700 dollar kami bor. Kami aka. Uchamcha kami bor-da. Uchamcha kami bor 700 dollar so'rayapti. Hozir savdosi nech pul qilyapti aka? 500 qilyapti. 500 qilyapti, bermayapti. 500 dollarga berilmayapti. 500 dollardan bir ikkita qadam tashlaymiz, beraveramiz-a.
Malumatlarını verdik, telefon numarını alır bir tanesi. 91. 91'lik kodu bulan? 698. 698. 46-74. 46-74. Rahmet eki bozar diyorsun, selam olasın. Navbatdagi pikap ko'rsatkichi 1986-yilda ishlab chiqarilgan zavodskoy Pereshkovos avtomobili. Ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, balonlari yangi emas ekan, hali lekin ishlatsa bo'ladi, ha? Yana yursak bo'laveradi, orqasi pashti yangi orqa balonlari. Bu yerga nima bo'lgan bu yerga? Yorilgan narsa bor ekan qilingan. Yorilganda beraman. Motor yaxshimi ekan? Motorda rasxod yo'q. Rasxod yo'qmi axir? Motorda yuzmay qo'ying, motorda rasxod yo'q. Antifrizmi suvmi bu? Suv. Suvda. Suvda. Akkumulyatorlarimiz yaxshimi aka, yurgizaveradimi qishishi bilan? Qishdan chiqib qolaveramizmi? Akkumulyator yurgizaveradi. Buning tagida nima bor? Kapronmi? Yo'q, torpeda yo'q. Ikkita torpeda 50 talik. Ikkita 50 talik torpeda bor deyapti. Ana shu torpedagi tagiga tushmaydimi bu narsaga? Tushadi, men bunday qo'yib yuborganman. Baqa qo'ygansiz. Temir metanni shunday unaqasiga qo'yganman deyapti. Mashinani mana shu holatda. Endi prosta betga degani maliga mol xal tirishlik qilaman degan odamga joy yuklayman men. Qo'y yuklaysizmi? Nechta qo'y chiqadi? 10 taga qo'ysiz. 10 tagacha qo'y yuklaysiz, alam bo'lmasa. 10 tagacha qo'y yuklayman deyapti akamiz o'zi tirishlik qilib bilgan ekan. Lelonlar bor. Signada chexollar bor, tomlar orqalar afishkalar bor. Asosiysi bitta bunaqa narsasi ham bor, magnitofoni ham. Kimga qizig'i bo'lsa, shunday telefon qilasizlar, aloqaga chiqsalaringiz, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Katta bakoylardan olib qo'ygan ekan. Mashinani mash holati. Aka, buni zadnimos korobkalarda ovoz yo'qmi? Zadnimoslarda korobkalarda ovozlar yo'q deyapti. Motorda ham rasxodi yo'q deyapti. Dokumentlari zakon. Generalni ham, afalmini ham qilib beraveramiz, ha? Generalni ham bo'laveradi, afalmini ham bo'laveradi deyapti, muammo yo'q. Puli necha pul ekan aka buni? 15 million so'mdan o'tib berasiz. Kami bor. 15 million so'mdan o'tib beramiz deyapti, albatta kami bor ekan. Barter variant so'ramay qo'yaveraymi yo bormi? Barter variant ekan. Men mashina olgansiz, o'rniga buni sotib o'tkazish kerak. Savdosi bo'ldimi aka, bo'lmadimi? Savdosi 12 milliongacha savdosi. 12 million so'm bermadingiz. Yo'q. 11.7 bo'ldi. 11 million 700 ming so'mga berilmagan, 11 million 700 ming so'mdan tepasiga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon nomer 99lik kodi bilan 855 11 23 akamizga telefon qilsalaringiz, aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz salomat bo'lasiz, charchamang. O'rtoqlar, mana yerda bitta kombi bor ekan, yilsiz ekan. Yili premierni 75 bilan 80 ning o'rtasida. Premierni 75 bilan 80 ning o'rtasida dokumenti bormi aka buni? Texpasportlari bormi? Texpasportda nima necha yozgan? Yo, texpasport ham ketganmi? Mashinani mana shu holat ta'mir talab deyapti akamiz o'zi, lekin zadnimos, korobka, motorlarda umuman ish yo'q deyapti. Atak balonlari ham zakonli ekan. Shu tashqari tomon ozgina pardoz andozlari bor ekan. Ukaz cho'ntagida. Bu balonlar yaxshi ekan, hamma joyi yaxshi bo'lsa bitta tashqariga pardoz andoz kerak ekan, ozgina. Ozgina kuzovda ishi bor deyapti. Bu araba mi? Araba tortadi. Propan bor, qani propan? Bu nima edi ekan propan? Damashni gaz balon qo'shib olganmiz o'zimizga. Bu damashni o'zbekcha qilaman. Boplaymizda. Uyda ham ishlayveradi, mashinaga ham ishlayveradi. Ballondan o'tkazish iloji bo'lmadi, premyer qilib shuni ulab keldik. Ha, bu prosta baqa kelishku. Ana bo'lmasa, kallar ishlaganmi, qarang. Salonlar bu, mashina minib yurganmisiz yoki uyda turganmi bitta joyda? Mana yurganmiz. Minib yurgansiz. Salonda ham ishi bor ekan-ku. Salonda ishi bor. Salonda ham ko'rsatib bir qaratib olish kerak ekan salonlarga. Narxiga yarasha. Puliga yarasha. Pulini hayajonli daqiqalarda aytasiz. Motorda rasxod yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxod yo'q. Faqat minish kerak joyigami? Suvda. Antifriz. Mashina antifrizmi?
Yehe. Boshlanib turibdi, hukumatlar zakonni. Razvid doktorlarimiz bu yerda propanniki. Metan qo'yilmagan-o? Yo'q. Propan endi nech pulga to'layapti? $60,000-$70,000 bo'lsa bo'ladi. Metanni ozini quyib yuboradi 15 ming, 20 ming. Buni ham quyib yuboraveradimi? Metan o'rnatsa ham bo'laveradi. Metan o'rnatsa ham bo'laveradi deyapti, muammo yo'q deyapti. Endi buni puli nech bilagan endi? 8 million deyapti. 8 million so'm kami bor. Ancha kami bormi? Dichan. Kelsa bo'laveradi. 3-4 ming atrofida bitaveradimi? Kelishilar. Bemalol telefon qilinglar, aloqaga chiqsalaringiz, kelishsalaringiz, sotib olaverasizlar. 30 ming beraveramiz, generalni ham beraveramiz. Generalni ham beraveramiz, 30 ming. Ana dicha ta'mir talab ekan, atak minibus ham bo'laveradi, akalarimiz minib yuribdi ekan. Pulini aytdik, telefon nomerini oldirib ketamiz. 99-lik kodi bilan 515 3860. Akamizga telefon qilib, aloqaga chiqib, kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Rahmat, bozoringizga siz charchamang. O'rtoqlar, maskuchlar qatoridan videorolikimizni yakunladik. Ma'qul bo'lgan bo'lsa, like, kommentariyani ayamaysizlar degan umiddaman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha omon bo'lingizlar. O'sha gap, kanalimizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmatimizni. Maskuch, Volga, pikap, yuk mashina izlaydigan aka-ukalarimizga kanalimizni tavsiya qilib, videoroliklarimizni podelisga qo'yishlaringiz mumkin. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.